Bularga nisbatan hech qanaqa huquq, haq degan narsa bo'lmaydi deb o'ylayman men bizning O'zbekistonda. Lekin rahmat, shu paytgacha bularga ruxsat berilgani yo'q. Demak, o'qib eshittiraman do'stlar. Agar ozgina vaqtingizdan qizg'onmasanglar, mana shu joyda ozgina reklama qo'yib beraman, kechirasizlar. Ko'rib turganingizdek, to'rtta toychoqning biri aynan sizniki bo'lishi mumkin. Bu Doston Shuxratovich kanalida. Doston Shuxratovich kanali ekranlarda ko'rinib turibdi do'stlar. Kim uyiga, tog'asiga, amakisiga, turmush o'rtog'iga, yangiga mashina sovg'a qilishni xohlaydi. Bemalol o'yinimizda ishtirok etib, o'z omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Bor yo'g'i 1000 rubldan 2000 dona bilet. 1000 rubldan eslab qoling, 2000 dona bilet. Ekranlarda telefon nomerlar ko'rinib turibdi va uskart ham ko'rinib turibdi. Через телефон номер Сбербанкка пул ташлайсыз, чекини сохранить қилиб, албатта WhatsAppга ташлайсыз, достлар. Doston Shuxratovichni ҳозир давраға таклиф қиламиз, катта саҳнага. Ассалому алайкум. Укажон, яхшимисиз? Зормисан? Шаринг яхшими? Эсаломонмисиз? Зорми? Таниди сени ҳамма. Шарт эмас. Пул ютуқлари ва нечта билет, нечта қолди, ҳаммасини тушунтириб ўтсангиз. Пул ютуқлари 20 та. 20 та конверт бор. 100 доллардан 10 та. 50 доллардан 10 та. O'zbekistonda yutadigan odam bo'ladigan bo'lsa, xolasa uskartlariga 1 milliondan yoki 500 ming so'mdan dollar hisoblab O'zbek so'miga chaqib tashlavorsa bo'ladi. Uning hech qanaqa muammosi yo'q. Qaysi davlatda yutilishidan yoki qaysi davlatda mana matiz yutib olishlardan muammosi yo'q. Yoki matizni kelib sotib pulni olib ketsinlar yoki dollar tashlab berdisizlar, so'm farqi yo'q. Gap yo'q. Gap yo'q. O'yin shartlari 1000 rubldan 2000 ta bilet. Xohlagan odam Sberbank Rossiyskiy nomer orqali tashlashlari mumkin Sberbankga 1000 rubldan. Xohlab O'zbekistondan imkoniyati bo'lgan odam mana uskart nomerlarga bemalol 150 ming so'mdan pul o'tkazsalar bo'ladi. Bilet 2 soat, 3 soat ichida maksimum yetkazib berishga harakat qilinadi. Albatta, jonli efir bo'lib o'tadi. Kanalingda jonli efir bo'lib, batafsil bu haqda ma'lumot berib o'tiladi, do'stlar. Eng asosiysi O'zbekistonda o'tkazilyapti. Tavsiya qilaman, do'stlar, sizlarga 4 ta matiz juda ko'p so'raganlar bo'ldi. O'zi do'stlar, aslida matiz avtomobilini juda ko'pchilik aytishadi, juda ko'pchilik so'rashgan. Matiz avtomobili to'g'risini aytaman, men sizlarga Nexia'dan yaxshi. Ham rasxod, ham nima deydi, o'zimizni o'zbekona dehqoncha mashina. Bemalol o'ynab o'z omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Ekrandagi Sberbank raqamlarga 1000 rubl tashlaysiz va chekini WhatsAppga jo'natasiz. Xuddi mana shunday, menday 1000 rublga Matiz avtomobili sohib bo'lishingiz mumkin. Asosiysi do'stlar, eng asosiysi uyingizgacha olib borib berish sharti bilan. Shaxsan o'zim Doston bilan birgalikda xohlasa Andijondan yutadimi, Qoraqalpog'istondan yutadimi, Surxondaryodan yutadimi, shaxsan men bilan birgalikda Doston bilan to'y tomosha qilib olib borib beramiz. Kutib olsanglar bo'ldi bizani. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli YouTube tomoshabinlari, sizlar bilan yana men Doston Shuxratovich. Do'stlar, ishonasizlarmi? Bugun borku Andijon pulkiga yoki Xorazm vohasi, Xorazm qo'shiqlariga yoki Surxondaryocha, xullas Jaydaricha O'zbekistonning hamma viloyatida har xil qo'shiqlari bor, bilasizlar? O'sha raqslari bor. Raqslarga o'ynadigan kun bo'ldi-da bugun. Nastrenya shunaqangi zo'rki, o'ylaymanki sizlarning ham nastrenyangiz mana shu videodan keyin ko'tariladi degan umiddaman. Uning oldin do'stlar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yib, kommentariyaga o'zingizlarni fikrlarni yozishni boshlanglar. Agar fikrlaringiz nima deb yozishni bilmaydigan bo'lsangizlar, nechinchi prosmotr yoki nechinchi likeligini yozib qo'ysanglar ham bo'ladi. Like bosishingizdan chiqmasin. Obuna bo'linglar, kommentariy yozinglar. Nimaga bunaqa divonman? Buni ayni sababi do'stlar. Mana shu video, mana shu yotgan eshak basharani bugun urib do'pbozlab ketishdi. Buni ko'pchilik O'zbekiston xalqimizdagi yashovchi odamlar, O'zbekiston Respublikasida yashovchi xalqimiz, mu'min musulmonlar ko'rishlari kerak deb lozim topdim o'sha narsani sizlarga ko'rsatishga do'stlar. Sizlar ham like bosinglar, ko'pchilik ko'rsin shu narsani. Mana bu eshak miyani yotishi deganimning sababi buni ko'pchilik taniydi. Tanimaydiganlar diqqatiga, bu odam O'zbekistonda bir jinslilikni geylarni, ya'ni himoya qilib ularni qonuniylashtirmoqchi bo'lgan MB ismini endi to'liq aytmaylik shu odamni, lekin bilaman ism familiyasini. MB kaltaklashibdi. MB ni kaltaklashibdi. Aytilishicha o'ng qovog'i yorilgan, ichi ezilgan, deyilgan. Qo'llarini mana bu yerda shiram bo'lgan, yirtilgan joylari ham bor. Men juda ham xursandman bu odamni mana shu shaklda, mana shu tarzda cho'zilib behush yotganligini ko'rib. Mana bu yerda ham mana rasmi bor. Ko'ra olishingiz mumkin, mana do'stlar. Ekranga qo'yib ko'rsatib bera olmayman, mana shu
bu ekranda qo'yib ko'rsatib beraman do'stlar. Buni o'ziga yarasha sabablari bor, YouTubega to'g'ri kelmaydi. Endi mana shu joyda hozir do'stlar, sizlarga ichki ishlar tomonidan fuqarolarga qilingan murojaat bor. O'shani ko'rsatib beraman, o'qib beraman, aniqrog'i bu joyda fuqarolarga nisbatan chora ham ko'rilibdi-da. O'sha qo'pol qilib aytganda aynı qo'pollik bo'ladi bu videoda. Nimagaki videoni o'zi 18 plus do'stlar. LGBT bo'lgandan keyin 18 plus bo'ladi. Endi geylar, lesbiyalar haqida bo'lgandan keyin. Mana shu gavnoni urgan odam, tilla odam kim bo'lsa ham ota-onasiga bergan tarbiyasiga rahmat. Shu odamlarga nisbatan chora ko'rilibdi. O'sha chora ko'rilmasligini, bunaqa or uchun, nomus uchun kurashayotgan odamlarni qaytanga rag'batlantirish kerakligini so'rab qo'ygan bo'lardim-ku. Lekin uji chora ko'rilibdi-da. Shunisi chatoq bo'pti. Bitta narsani aytmoqchiman. Bundan keyin ham haqiqatdan ham mana shunaqa LGBT a'zolarini O'zbekistonda targ'ib qilayotgan odamlarni kaltaklaganligi isbot dalil qilinsa, o'sha odamlarga iltimos chora ko'rilmasin. Shuni so'rab qolardim O'zbekiston xalqi nomidan, ichki ishlardan so'rab qolardim shu narsani. Rostdan ham gay bo'lsa, rostdan ham lesbiy bo'lsa, ularni urgan odamga hech qanaqa chora ko'rilmasin, iltimos. Agar boshqa birov bo'lsa, endi mayli, hammaning haq huquqi bor. Lekin bularda hayvon qilmaydigan ishni qiladigan mana shunaqa odam qiyofasidagi shaytonni malaklari, sotaklar. Ichki ishlar vazirligi bloger Miraziz Bozorovni ana o'qimoqchi emasdim, o'qib qo'ydim. Mana shu odam, o'sha Miraziz Bozorov. Bozorovni provokator deb ta'riflagan videoni namoyish etdi. Shuningdek, Amir Temur maydonida bo'lib o'tgan tartibsizliklar ishtirokchilari bilan suhbatlardan parchalar keltirdi. Ichki ishlar vazirligining ta'kidlashicha, voqea haddan tashqari hissiyotga ega fuqarolar va huquqiy savodxonligi past bo'lgan shaxslar qonunchilikni chetlab o'tib, muammoni o'zlari hal qilmoqchi bo'lishgan. Endi qonunchilikni cheklab o'tib deganing gapda ozgina xatolik bor-da. Ichki ishlar tomonidan berilgan mana shu bayonotga ozgina men ham aytadigan gapim bor xalq tarafidan. Shu paytgacha endi chora ko'rilmadi shu targ'ib qilayotgan odamlarga nisbatan. Ey xalq, o'zingizlarni bosinglar. Shart emas, kerak emas, blogerlar yig'ishtiringlar. Biz ularga hech qanaqasiga erkinlik bermaymiz. Ushaganimizni hammasini deport qilamiz, yo'qotamiz O'zbekistondan. Bunaqa ruxsat berilmaydi O'zbekistonda. Erkakning ustiga erkak chiqadigan qonun bo'lmaydi deb ogohlantirib qo'yishganligi yo'q. Bu o'zlarini ayblari. Bu ichki ishlarni o'zlarini ayblari. Odamlar majbur shu narsaga qo'l urdi. Majbur hissiyotga berilish, qonunni bilmaslik, chetlab o'tib, o'zi tamassud qildi degan gap endi to'g'risi sal boshqacharoq narsada endi. Oldin ogohlantirib qo'yish kerak edi. Nima qilsa qilsin, qabul qilinmaydi deyilish kerak edi. Men ham o'zim fikrlarimni aytyapman-da. O'zbekiston Respublikasi fuqarosi sifatida. Ichki ishlar vazirligi 28 mart yakshanba kuni Toshkent markazida bo'lib o'tgan tartibsizliklar bo'yicha rasmiy munosabati bilan bayon etilgan videoni e'lon qildi. Eslatib o'tamiz, Amir Temur maydoni yonida 12 nafar namoyishchi hibsga olingan. Ular LGBT faollari deb hisoblagan yoshlarga qarshi chiqishgan. Namoyishchilarga nisbatan bezorlik moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Bezorlik emas, or nomus jangi. Ta'kidlash kerakki, Bozorov bundan avval ham bir necha bor jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimasdan, shaxsning qadr-qimmatini kamsituvchi, millatimizga xos bo'lmagan xurmacha qiliqlari aks etgan video lavhalarini ijtimoiy tarmoqlar orqali tarqatib, o'zining buzuq xulq atvorini ommaga namoyish qilib kelgan, deyiladi Ichki ishlar vazirligi taqdim etgan videoda. Natijada 28 mart kuni uning nomaqbul chaqiriqlarini o'zlariga nisbatan haqorat deb hisoblagan bir guruh fuqarolarimiz bu holat yuzasidan o'z fikr va qarashlarini bildirish maqsadida Toshkent shahridagi Amir Temur xiyoboniga to'planishdi. Buning oqibatida mazkur shaxslar tomonidan ommaviy tartibsizlik sodir etilib, jamoat xavfsizligiga putur yetkazildi deb yozibsizlar-yu, lekin jamoat xavfsizligi deganda bu bizani O'zbekistondagi
odamlar nazarda tutiladi, to'g'rimi? Jamoat deganda normal odamlar nazarda tutiladi. Deylamas. Ular jamoat emas, ular odam emas, ular hayvon qilmaydigan ish qiladigan odamlar. Ularning xavfsizligiga putur yetkazildi, to'g'ri. Lekin oddiy xalqqa hech qanaqa pretenziyasi yo'q edi u yig'ilgan odamlarni. Men ular tarafdoriman. Agar Toshkentda bo'lsam, men ham shu ish qilardim. Meni ham provokator deyishlaringiz mumkin, lekin men or uchun, nomus uchun qilyapman bu narsani. O'z navbatida huquq tartibot organlari tomonidan mazkur tartibsizlik keskin bartaraf etilib, huquq buzarlik keltirib chiqargan shaxslar qo'lga olingan deb aytildi bayonotda. Ushbu videoda bir necha yuzlari yashiringan kishi nutq so'zlamoqda. Nimaga yuzlari yashirilgan? Namoyishga chiqqan odamlar yuzini yashir vizir-vizir qo'ydimagan-ku, to'g'rimi? Nimaga yuzlari yashirilgan? Ularning so'zlariga ko'ra, ular ruxsatsiz namoyishlarning ishtirokchilari bo'lishgan. Ularning so'zlariga ko'ra, ular ruxsatsiz namoyishlarning ishtirokchilari bo'lgan. Abi endi bu namoyishga ruxsat berilmasdi-da baribir. Odam o'zicha bir harakat qilib, nimadir xato qilmaguncha rivojlanmaydi odamzod. Nimadir o'zi harakat qilmasa. Faqat o'tir desa, o'tirsa, tur desa, tur desa, tursa, u zombi emas-ku odam, o'zini ongi bor, fikri bor, nimadir qilmoqchi bo'ladi. Xatolik bu keyingi oldinda bo'layotgan muvaffaqiyatni kalitlaridan hisoblanadi menimcha. Xato qilgan ishingizdan o'zingizga yaxshi xulosa chiqarsangiz agar. Bu odamning gaplariga e'tibor bermanglar. Bunaqa fitnalarga uchish kerakmas ekan. Mana biz aldandik, ko'rdik kimligini. Aql bilan ish qilish kerak ekan, dedi fuqarolardan biri. Lekin mana shu odamga shu gapni aytasandi, deyilgan bo'lishi ham mumkin. Shu gaplarni aytib pushaymonligingni ayt, qo'yvoramiz degan bo'lishlari mumkin yoki har narsa bo'lgan bo'lishi mumkin-da. Endi ko'rmagan narsam haqida biror narsa deya olmayman. Nimadir bo'lgan bo'lishi mumkin, bu odam shunaqa deb gapirganlar. Balki ishki ishlarga borgandan keyin reshotkani, panjarani bu yoqda tergovchilarni ko'rgandan keyin shunaqa xulosaga kelgan bo'lishlari ham mumkin. Lekin qaytarib aytaman, biz uni ko'rdik, bunaqa fitnalarga uchish kerak emas ekan, mana biz aldandik, ko'rdik kimligini debdilar. Men ham ko'rdim, boshqalar ham ko'rdi kimligini. Haqiqatda yanchib izg'ilab tashlaydigan odam edi. Umuman u odamni har kim bitta chirtadigan bo'lsa, O'zbekiston xalqi ezilib ketadi, mamataloq bo'lib ketadi hamma joyi. Har kim bir chirtsa uni aytgan gaplari uchun har kim bir ustidan yuziga basharasiga tupuradigan darajada edi. Nimagaki O'zbekistonda har bir ayollar zino qiladi, o'zini eridan boshqa bilan yotadi degan gapi uchun. Bu millatga qaratib, butun O'zbekiston xalqiga qaratib aytilgan gap edi. Bilasizlar shu narsani. Gitler bir vaqtlari 700 ta odamni yoqqan ekan. Bu dunyoda uni o'zini yoqqan bilan yana 700 ming ta adashmasam. Yoki 7 milliarddami? Xunaqa, shunaqa odamni yoqqan. U bitta odam uchun xun olinadi agar Gitlerni o'zi ham yoqilsa. A bu yoqda O'zbekistonda 35 million aholi bo'lsa, ularni ayollariga nisbatan gapirdi. Bu erlar uchun ham, ota-ona uchun ham haqorat. O'zbekistondagi har bir shaxs uchun bo'lgan haqorat. O'zbekistonda 36 million odam uchun agar bu javob beradigan bo'lsa, boya aytganim, mamataloq bo'lib, har kim bir tupursa, tupugiga cho'miladigan darajada bu cho'kib ketadi. Hammadan kechirim so'ratadigan bo'lsa, kimdir kechiradi, kimdir kechirmaydi. Misol, men va menga o'xshagan odam kechirmaydi. Bu ma'lumot ishonchli emas ekan. Kim nima desa, ketavermaslik kerak. Hamma narsani qayta tekshirish kerak ekan, deya ta'kidladi yana bir fuqaro deyishibdi. O'sha fuqarolar bunaqa mineniya bilan bu gapni aytmaganligini bilamiz-ku. Namoyishga chiqib odamni o'sha geylari kerak emas bizaga deb urdimi? U odam bunaqa fikrda bo'lmaydi. Bu fikrga teskari bo'ladi. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, u so'kdi, u keldi O'zbekistonga, mana shunaqa geylik qilmoqchi. Men baribir o'zimni fikrimda turaman dirdi. Agar u odam haqiqatdan o'sha joyda qatnashgan odam bo'lsa, buni kimdir klaviatura jangchilaridan kimdir yozmagan bo'lsa agar. Mana shu narsani. Ichki ishlar xodimlari ham aytishyapti bu narsani. O'zimizga yarasha tushundik, shunga qarab xulosa qilamiz, dedi aksiya ishtirokchilaridan biri. Men afsuslanmagan bo'lardim shu odamlar o'rnida bo'lib qolsam.
mana shu mirazizni uyini atrofida urgan odamlardan biri bo'ladigan bo'lsam, maxsuslanmagan bo'lardim. Beringlar menga qonun bo'yicha qanaqa jazo bo'lsa, men tayyorman. Men normal odamni urmadim, normal odamni kaltaklamadim. Bu bizning xalqimizga bo'layotgan tajovuz edi. Bu yov. Yov. Bu bizga uchun dushman. Men o'shanga qarshi turdim. O'zbekiston agar meni jazolamoqchi bo'lsa, marhamat, meni jazolasin deb aytardim. Ishonamanki, bu odamlar ham shunaqa gapni aytishgan. Bayonot boshqacha bo'lgan bo'lishi mumkin. Mumkin. Bu mening fikrlarim. Yana ariza yozib tashlamanglar ustimdan. Bizga bu yerda hamma narsani tushuntirishdi. Ko'p narsalarni bilmas ekanmiz. Birinchi o'rinda qonunni bilmas ekanmiz. Ozgina tezlik, yoshlik qilib qo'ydik. Deya tan oldi qo'lga olingan fuqarolardan biri. Yana o'sha boy aytgan gapim. Shu kaseta. Bu tartibsizlikning oldi olinganidan xalq tinchligidan xursandmiz. Qani tartibsizlik? 50 tacha odam yo'q edi u yerda. U buncha katta tartibsizlik vahima qiladigan narsa emas edi. Chiqib turib ichki ishlar vazirlarimi yoki kimdir chiqib gapi ko'p joyga televideniyalarda yoki ijtimoiy tarmoqlarda ko'p muhokamaga ega bo'ladigan odamlardan kimdir chiqib aytish kerak ediki, avvalambor O'zbekistonda geylikka ruxsat yo'q. Bu mening maslahatimda. Biza ularga qarshi turamiz albatta. O'zbekistonga ularga joy yo'q. Endi ham bu qonun ularga nisbatan ana o'qimaydi. Nima deydi? Ularning erkin yurishiga amal qilmaydi. Bundan xavotir olmanglar. Kecha namoyish qilib, qatnashib, or uchun, nomus uchun kurashgan mart yigitlarga rahmat. Borib sizlar, kaltaklab sizlar, mingdan ming rahmat. Lekin bu yog'iga shu ish qilmanglar. O'zimiz eplaymiz bu yog'ini deyish kerak edi kimdir chiqib. Kimdir chiqib shu gapni aytish kerak edi. Kelajak avlod uchun kurashgan odamlarga bunaqa qilib kechirim so'ratish kerak emas edi, ularni duhini sindirib, ruhiyatini cho'ktirib. Davlat uchun, xalq uchun qilgan odammi? Bu yoqda so'roq qilib o'tiribsizlar. Ja, o'zingni aqlli savolding deyishlaringiz mumkin, lekin men xalq ichida yurgan odamman-da. Faqat men bu ofisda kresloda o'tirib, "O, sen nima ayib qiluvding? Baqki, 15 sutka bor tiq. Sen nima qiluvding? Bor 3 sutka bor tiq." deb o'tirgan odam emasman-da, xalq ichida xalqqa azartini ko'rib, xalqqa dardini ko'rib yurgan odamman-da. Murojaatlarga boraman, boshqa qilaman, chekka-chekka sizlar umuman ko'rmagan, tasavvur qilmagan qishloqda yurgan odamman-da. Shaharlardagi yashashni ham bilaman. Shaharlarning o'zida qanaqa kim yashashini qaysi amaldor kimga qanaqa muomala qilishlarigacha bilaman-da. Ko'p xalqi ichida yursanglar, sizlar ham shunaqa fikrda bo'lardinglar. Mana shu bayonotni yozgan odam, iterga o'qigan odam, o'sha bularni 12 ta 18 tami odamni ko'chada ushlab olib, tergov bo'limiga olib borgan militsiyalar, xodimlar zo'r ish qildim deb o'ylaysizlarmi? Siz biz bolalarimiz uchun harakat qilyapti-ku shu bolalar. Geylik kerak emas deyapti-ku. Olib borib qo'ydinglar endi, ha? Men ushadim mana bittasini namoyishchini deb. Lekin u biz sizni bizni do'stimiz edi. Kaltaklangan bitta mol eshak edi. Mol desak mol xafa bo'lib qolishi mumkin, eshak desak eshak xafa bo'lib qolishi mumkin. U mol ham eshak emas u. Nimagaki mol eshakni bizaga foydasi ko'proq. Mol sut beradi, chekka-chekka qishloqda tappi beradi, gaz yo'q joylarda gaz bo'ladi. Eshak mehnat qiladi. U men aytgan eshak bilan mol undan ming chandon yaxshi. Pog'onasi baland turadi. Hayvoniy hisam yo'q unaqa yer bir-biriga ana qiladigan erkak erkakning ustiga chiqadigan narsa. Agar fikrlarimga qo'shilsanglar, yozinglar sizlar ham, sochib tashlanglar mana shu dardlaringizni. Xullas, uzun narsalar yozilgan-u, keyin bitta murojaat bo'lish kerak edi mana shularda. Hozir topamanda o'qib beraman shuni. Ta'kidlash, shuningdek IIB videosida ta'kidlash lozimki, Bozorov ilgari ham o'ziga nisbatan ijtimoiy tarmoqlarda bildirilgan e'tirozlarga javoban o'zini jabrdida qilib ko'rsatib, O'zbekiston noan'anaviy qarashlarga ega shaxslarga nisbatan go'yoki bosim o'tkazayotganligiga joriy davlatlarning vakillari
xorijiy davlatlarning vakillari va xalqaro tashkilotlarning e'tiborini tortishga urinib kelgan. Toppa to'g'ri, bu gap to'g'ri yozilgan. Bo'zg'unchi tashqi kuchlar va g'araz niyatdagi turli xalqaro nohukumat tashkilotlar ko'magi va qo'llovi ostida harakat qilayotgan ushbu shaxs besaqolbozlik va shu kabi salbiy illatlarning O'zbekiston qonunchiligida ta'kidlangan bo'lishi taqiqlangan bo'lishiga qaramasdan uni ommaviy targ'ib qilishga harakat qilgan va fuqarolarda norozilik, toqatsizlik kayfiyati shakllanishiga sabab bo'lgan deyiladi. Bo'pti, jazosini oldi. Mart yigitlar tarafida. Nima yomon tarafi bor edi buni? Videoda yana yuzlari yashirilgan fuqarolarning so'zlari ko'rsatildi. Aralashish kerak emas, ularga chora ko'radigan insonlar bor, o'zlariga qo'yib beraylik deyishdi. Aralash kerak bo'lmasa, uni hal qiladigan odamlar bo'lsa, nimaga shu paytgacha mana shu Miraziz Bozorov gay chiqdi, undan boshqa geylar chiqdi, yuzini bo'yab yurdi, LGBTchilar Toshkentda to'xtat deyildimi? Ommaviy chiqib mana shunaqa. To'xtat, yig'ishtir, bitta ko'chada ko'rinsang, tiqtachalasan 1 yil, 3 yil, 5 yilga. Mumkin emas bunaqa yurish ko'chada deyildimi? Men ko'rmadim. Deyilgan bo'lsa uzr lekin. Kurashadigan odamlar kurashdimi? Ommaviy norozilik nimadan kelib chiqdi? Ularga e'tibor qilinmagandan kelib chiqdi. Biza qilmasak e'tibor boshqa qilmasakan deyilgan ma'nodan kelib chiqdi. Sabrliroq bo'linglar, video 20 minutdan oshdi. Ukam bu yerda kimlarningdir gapiga uchib, kerak bo'lmagan ishni qilgan. Ota-onalarni yoshlarni ogohlikka chaqiraman. Yo'q narsalarning ortidan yurmanglar, har xil manba ma'lumotlarga uchmanglar. Bu noto'g'ri, bunga mas'ul shaxslar bor. Ogoh bo'lishingizni so'rayman, deb qisqa hayajon bilan undov belgilari qo'yib qo'yibdi. Mayli, men izvasa qilayotganim yo'q ichki ishlarni, yo boshqa narsa qilayotganim yo'q. Men mana shu qilingan bayonotga nisbatan to'g'rilikcha xalqi fikri bo'yicha ana o'qiyapman. Ta'rif beryapman. Ma'no beryapman. Yozilgan narsaga. Ma'no berayotganim yo'q-ku. Ma'noni o'zi nimaligini ko'rib turibmiz. Gey bo'lsa ham, jalab bo'lsa ham tegma. O'zimiz tegguncha. Bir kun tegarmiz ularga. Bir kun qarshi chiqarmiz, lekin sizlar qarshi chiqmanglar, o'tiraveringlar. Degan ma'noda yozilgan. Shu joyda yana aytaman, ko'p aytadigan narsam shu. Ha, mana shu narsani ana o'qib olay, o'qib olay, oxirini keyin aytaman. Yoshlarga maslahatim bo'lar bo'lmas provokatsiyalarga ilinavermanglar. Turli ijtimoiy tarmoqlarda odamni chalg'itib, hayot tarzidan chetga olib, kerakmas yo'llarga solishmoqda. Kattalarga maslahatim, yoshlarni yo'lga solinglar. Bu to'g'ri gap. Yoshlarni yo'lga solinglar. Har bir xabarni tagiga yetib, keyin shunga qarab ish qilishni maslahat beraman. Bu juda ham afsuslanarli, yomon natijalarga olib kelishi mumkin ekan. Hozirda tartibsizlik yuzasidan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Deyilgan tergov harakatini olib borib nima bor? O'zi u yerda 5-6 ta gey bor edi, geyligini tan olib qo'ygan. O'sha geylarni o'ziga nisbatan chora ko'rib, mana bu mujik bolalarni rag'batlantirib bo'ldi. Endi bu yog'iga o'zimizga qo'yib ber, o'zimiz hal qilamiz. Bo'lsa unga ketaver. Endi qilmagin shu ishni deb qo'ysanglar bo'ldi deydi. Tergov harakati qo'zg'atib, jinoyat kodeksi boshqasi tovon to'latib, undirib, bularga ma'muriy javobgarlikka tortilib, kimgadir 1 million, kimgadir 500 ming so'm, kimgadir 3 million, kimgadir 5 million torttirib, nima kerak bor edi? O'zi xalqda pul yo'q bo'lsa. Mana bu karantin degan narsa illat bir yildan beri bizni tark etmayotgan bo'lsa. Koronavirus degan narsa yo'llar ochilmayapti. Bechora odamlar qo'pol qilib aytaymi shu joyini. Jahl ustida aytaman shu narsani. Qaranglar. Bilasizmi, o'zbeklar nimaga hozir shoshilib turibdi? O'zi odamlarda pul yo'q, bu bechoralarni nimaga sizlar jarimaga tortishlaringiz kerak? Agar ma'muriy javobgarlikka tortmoqchi bo'lsanglar. O'zbek xalqi qaniydi? Karantin ochilsa,
doimiy reyslar qo'yilsa yoki tamojna ochilsa mashinada ketsak-u Rossiyada, Qozog'istonda mardikorlik qilsak deb duo qilib o'tiribdi o'zbeklar. Nimaga bunchalik o'zbeklar shoshadi, bilasizlarmi? Nimaga shoshadi bunchalik Rossiyaga borib mardikorlik qilishga? O'zbekistonda unaqa oyligi yo'q. Ko'chada radar sotib olganda tadbirkorligingni qilaver deguncha odamlarga ish o'rni yaratib beringlar. O'sha narsani eplab qo'yinglar. Mazza qilsin odamlar, mardikorlik qilishga boshqa davlatga borib shoshilmasin. O'qish bu palon narsa, o'qish bu pismadon narsa, bu kelajak, bu rivojlanish deyiladi, lekin o'qishga kirish uchun ham oldin maktabda yaxshi ta'lim berish kerak. Maktabda 5 ga o'qiganimiz bilan u maktabdagi 5 bizani institutga kirgizib qo'ymaydi. Maktabda shunchaki 5 qo'yib berishadi. Menga ham shunchaki 5 qo'yib berishgan. Bitta kalbasa, bir palka kalbasa uchun. Bir palka kalbasa uchun menga kollejda ham 5 qo'yib berishgan. Attestatlarimni to'g'rilab berishgan. Kalbasa sotgan vaqtlarimda bozorda. Shunday o'qituvchim kelardi, kalbasani olib sumkasiga solardi, ketardi. Nima deyishimni bilmay qolardim. O'qituvchimmi yuzi shunchalik, kuratorimmi yuzi shunchalik qattiqligidan men nima deyishimni bilmasdim. Endi tasavvur qilinglar, nimaga o'zbeklar Rossiyaga mardikorlik qilishga borishga shoshishini. Ko'rdinglarmi? O'qish degan narsaga kirish uchun palon 1000 dollar pul kerak. U pulni topish uchun nima qilish kerak? Borish kerak Rossiyaga. Mardikorlik qilish kerak. Iloj yo'q, O'zbekistonda ishlab Endi O'zbekistonda ishlab demayman-ku. Hamma ham O'zbekistonda ishlab bolasini o'qita olmaydi. O'qitaman deb mardikorlik qilib yurgan odam ko'pchiliklar bor. Lekin men hayronman, O'zbekistonda 3-4 million oylik olib, Lacetti minib yurgan odamlar ham bor. Ular qanaqa qilib Lacetti oladi, men tushunmayman. 10 milliondan oshiq oylik topaman, oylik ana qilaman, olaman. Men yaqinda Nexia oldim, u ham bo'lsa, ana unga Vikupga. Pora. Eng zo'r yo'li pora, korrupsiyaga qarshi kurashish degan idora tashkil qilingandan keyin korrupsiyaning narxi yana ham oshdi. Xabaringlar bormi? 100 dollar berardik avvallari qayergadir qaysidir dokumentni ana o'tkazish uchun hozir 300 bo'lgan. Nimagaki korrupsiyaga qarshi kurashish odamlari bizdan ushab qolmasin deb risk 100 dollarga qilmaydi, 300 dollarga qiladi. Mana bular bilan kurashinglar. Korrupsiya bilan kurashamiz deysizlar-yu, odamlarni o'zini oyligi yaxshi bo'lsa, avtomatikki korrupsiya bir-biroviga pora berish degan narsa bo'lmaydi. Odamlarni o'zini vijdonan, vijdoni toza bo'ladigan bo'lsa, korrupsiya bo'lmaydi. Har bir tashkilotda ishlaydigan odam o'ziga to'q, oilasiga to'q oylik olib tursa, yetadigan oylik olib tursa, korrupsiya qilmaydi. Korrupsiya yetishmovchilikdan bo'ladi. Baland ishga ko'tarilgandan keyin ham pul qancha ko'p bo'lsa shuncha yetmaydi-da o'zi. Baland ishga ko'tarilgandan keyin ham tushum bor-ku bu yoqda deb o'ylab qo'yadi-da. O'sha tushumdan qilishga o'rganib qoladi. U yoqib qoladi u haromdan yeyish, o'sha korrupsiyadan yeyish. Shunaqa ishli pul topish yo'llari bor, u o'zingga zarar. Gunohi o'zing bo'yningga bo'lib qoladi yoki sandan boshqa ayb anovi bo'lmaydi, zarar ko'rmaydi. Shunaqa korrupsiya ishlari borki, u senga pul bergan odamni o'zi oilasiga nimadir olish kerak bo'ladi, u bechara bo'ladi o'zi. Zo'rg'a senga kimdandir qarz olib, korrupsiya beradi. Pora beradi. O'sha narsani yaxshilab o'ylab, odamlarga ish o'rni yaratib berishga harakat qilaylik. Bu bolani urgan odamlarni qamamasdan yoki ma'muriy javobgarlikka tortmasdan. Lekin men hali ham o'zim fikrimdaman. Mana shunaqa gela uchrab qoladigan bo'lsa, kuchim yetmasa nima bilandir uraman, nima bilandir solaman. Kuchim yetmasa qilaman. Mana bu ekan deb ushlayman, o'zi odamlar keladi, kaltaklaydi. Shatir shutir biz u yerdan ketamiz, milisa kelishdan oldin. Erkak bo'laylik. Erkak bo'laylik. Mana bu gelarni urganlarni ushab, olib borib tiqib tashlamaylik. Sizlarni haqorat qilayotganim yo'q lekin. Millat uchun o'sha odamlar ham mana o'qib turibdi. Sizlarku formada harakat qilib turibsizlar. Ular formasi bo'lmasa ham harakat qilib turibdi. Formali odamlarga nisbatan ko'proq kuchi bilan harakat qilib turibdi. Omon bo'linglar. Video yoqqan bo'lsa shu joygacha ko'rgan odamlar yozib qo'yinglar. U 26 minut bo'ldi adashmasam video yoki 27 minut. Yoqqan bo'lsa like bosinglar, kommentariyaga fikrlaringizni yozib bo'lgan bo'lsanglar yoki yozib bo'lmagan bo'lsanglar yana yozinglar. Videoni tarqatishni unutmanglar.
baribir xursandman, lekin mana shu odam urilganiga, janjal qilib, mana shuni qonga bo'yab tashlashganiga xursandman. Iloyim iloji bo'lsa, mana shu odam travma olgan bo'lsin-da, iloyim amin. Sizlar ham duo qilinglar. Travma olgan bo'lsin-da, iloyim xotirasi o'chib ketgan bo'lsin. Nimagaki bu geyligini eslamasin. Amin. Allohu akbar. Video shuni bilan tugadi. Salomat bo'linglar.